Menda savol bor. Kim? Kim gapiradi? Down here. Mister Marshall, mana u. Sure. Yaxshi. What's your Savolingni ber. Shunchaki qiziqyapman. Kris kerak emas. To'xta. Eshitaman, gapir. Bilaman. Hamma ham yanglishadi. Lekin yanglishganga bitta imkoniyat bersa bo'ladi-ku. To'g'rimi? Right. Ha, I'm with you. sen haqsan. Agar yolg'onni kechirishmasa, kongressmen va prezidentlar qayerdan paydo bo'ladi? Okay, thank Rahmat, o'g'lim. Vaqtimiz tugadi. Yo, to'xta. U gapirib bo'lmadi hali. Gapir. Siyosatchi jamiyat foydasi uchun yolg'on gapirmay, oddiy odam yolg'on gapirsa. Masalan, oq soch. Deylik, u yanglishsa. Unga ham imkoniyat berish kerakmi? Axir beayb odam yo'q-ku, to'g'rimi? No. Ha, Nobody's perfect. hammamiz ham begunoh emasmiz. Ladies and gentlemen. Xonimlar va janoblar, qarshingizda bo'lajak nomzod.